kimgadir yoqmaslikda yumshoqroq usuli bormi? Ya'ni nafrat uyg'otmasdan shunchaki yoqmaydigan bo'lish uchun yoqtirishini oldini olish desam bo'ladi. Nima kerak va buni boshqarishdi, kontrol qilishdi. Balki siz u odamga foydadan ko'ra ko'proq zarar berishingiz uchun haligi nima edi o'zi masofa degandek uni foydasiga albatta. Subordinatsiyani o'zi o'sha yaqinlashib ketishni oldini oladida. Ya'ni o'zingizni chegaralaringizni qo'yib olish. Subordinatsiya bu dinamika. Baryer bu statika. Shuni ham farqiga borish kerak. Baryer bu sizni qat'iy chetlab o'tmaydigan qoidalaringiz bor. Ya'ni bo'ldi, siz mana bu chegaradan bu yoqqa o'tmadingiz. Lekin subordinatsiya bu har bir insonga qarab turib bu dinamik harakatda bo'ladi. Ya'ni kimgadir siz chuqurroq yondashasiz, kimgadir sayoz, misol uchun. Ya'ni subordinatsiya o'zi aslida dinamika. Mana shu dinamikani ozgina kontrol qiling, bo'ldi. Bu holatda misol chegaralarni sezgandan keyin unda qanaqadir haligi pastligi keyin nitro oksidlar yo'qotib qo'yish mumkin haligi yengilroq yo'l yo'qmi degan savol bor edi. Men bu bo'yicha predmetni bilmas ekanman. Men buni spontan kechadigan jarayon deb hisoblardim. Hozir ham shunaqa hisoblayman. Jarayon spontan kechadi. Faqat o'sha subordinatsiya insonni ushlab turadi. O'sha ortiqcha gaplarni ishlatvormasligi, masofa saqlashligi. Agar bu jarayonlar spontan kechmasa, inson hamma narsani planlashtiradigan bo'lib qoladi-ku. Ya'ni kimdir yaxshi ko'rmoqchi bo'lsa ham planlashtirish kerak. Va bu tabiiy jarayon bo'lishi kerak bular. Yoqtirish, nafrat, yoqtirmaslik. Inson o'zini xulqidan kelib chiqilgan bir tabiiy jarayon bo'lishi kerak o'zi aslida. Shu bilan inson bir-biridan xilma-xil va bir-biriga shu bilan ham qiziq. Men o'ylayman ba'zi vaqtlar kontrol qilinmasa yaxshilikdan ko'ra ko'proq minus ishlikda İşlashi mumkin deng. mumkin. Chunki u ko'proq deyish, pasti xudolikni da'vo qilish bilan bir xilda. Ya'ni kelajakni aniq g'aybni bilish bilan bir xil bo'lib qolyapti. Siz o'sha sizga yoqmayotgan narsa siz uchun yaxshi bo'lishi haqida Baqara surasida boshida oyatlarda keltirilgan, manimcha 23-chi oyat. Ehtimol sizga yoqmagan narsa siz uchun foydalidir degan. Shuning uchun jarayonlar sizga xavfmi, qayg'umi, qayg'u, iztirob va hokazolar spontan kechishi kerak va bu tabiiy jarayon. Va keyin bilasiz, u oradan 10 yillab, 20 yillardan keyin bilasiz, foydali bo'lgan ekan. Uni sraz bilish qiyinda. Istixora bo'yicha ham olimlar aytadi, sen deydi nima istixora qilgandan keyin bo'ldi, u senga albatta u zo'r bo'ladi degani emas. Ya'ni sen misol uchun bir qizga uylanmoqchisan, istixora qilding, istixoring yaxshi chiqdi, bo'ldi, bu hayoting utopiya kechadi degani emas deydi. Ideal bekamu ko'z, hech qanday urushlar chiqmaydi degani emas deydi. Hamma oilalarda bo'lgani kabi barcha muammolarni boshingdan o'tkazasan deydi, faqat umumiy holatda yaxshi bo'ladi deydi. Tushuntiryapmanmi? Bolalarda shu joyini tushunmasligi muammodan bosh chiqmaydida, yo istixoraga ishonmaslikni boshlaydi yokida istixora xato chiqqanmikin, men xato tush ko'rganmikinman deydi. Yo'q, o'sha muammolar bo'ladi, tabiiylik umumiy holatda u uchun yaxshi bo'ladi. Shuning uchun olimlar aytgan, istixorasi to'g'ri chiqqan avom bo'lsa ham yutgan, istixora qilmagan olim bo'lsa ham yutkizgan deb. Mana sizga qoida, farqi yo'q u kim bo'lishidan qat'iy nazar.